har kuni raqiblardan ham ko'p narsa o'rganishim kerak. Nimaga aytsangiz, faqat Mirziyoyevni fikri yo bizni partiyani fikri to'g'ri emas, ulardan ham o'rganishimiz. Bir xillari chiqib aytyaptiki, bu temir daftar noto'g'ri bo'ldi, ayollar daftari noto'g'ri bo'ldi. Hali ular hayotni bilmaydi-ku. Men ularni yomonlamoqchi emasman. Bu meni peshona terim bilan xalqni dardiga yetkazib borayotgan tizim-ku bu. Agar u daftar bo'lmaganda, koronavirusda kimga berardik yordamni? Agar temir daftar bo'lmaganda, u bechora oilani kim borib qarardi? Yo'q edi-ku bu O'zbekistonda bunaqa tizim yo'q edi-ku. U yuraverardi-ku, hamma zo'r palon poyiz deb qarsak chop. Sekin-sekin mana sektor degan narsa yo'q edi-ku, sen prokuror pastga tushyarmidi? Mana mar rayon viloyat, g'oddaygan, qandaqa g'oddaygan edi u prokuror. U bilan gaplashib bo'lardi. Mana hozir odam bo'lib qoldi-ku, muloyimgina hammasi odam ekan ular ham.